Dars, har kuni dars. Ye, mehmon yaxshimi? Mehmon keldimi? Oila. Hamma yaxshimi, charchamasdan? Ha, keluvdik biz ham. Ha, yaxshi. O'zi yaxshimisiz? Tog'a, assalomu alaykum. E, jiyan, qalaysan? Yaxshi. Men ketdim ko'chaga. Qayoqqa? O'ynayman. O'ynasam bo'ladi-ku, to'g'rimi? Mayli. Rahmat. Jinnivoy, dadang qanday ruxsat berdi ko'chaga o'ynagani? Bizni uyimizga mehmon kelgan. Men xohlagancha o'ynashim mumkin, xohlagan ishimni qilishim mumkin. Utti putti utti tu. Na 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 utti tu. Ha, qaynonanglar yaxshimi? Rahmat, o'z joyidami ishlaring? Rahmat, rahmat. Yaxshi yuribsiz. Ha, o'zi yaxshimi? Ha, yaxshi, rahmat. Ey, yoqqangni to'g'rilayapman. Tog'a, jiyan. Dadam. Ha, Anu yaqinda olib kelgan chokatellamizni qayerga qo'yuvdik? Eslolmayapman. Chokatella? Chokatella qolmagan. Yo'q, kechagina olib kelgan yangi chokatella bor-ku. Ha, kechagi chokatellami? Tosh ustida turibdi. Qayerda? Toshchani ustida turibdi. Rahmat, dadajonim. Tog'a, O, jiyan. Siz uyingizda biror nima sinsa nima qilasiz? Kelgan balo qazo shunga ursin deyman, jiyan. Zo'r ish qilar ekansiz. Kelgan balo qazo shunga ursin. Mayli, pochcha. O'tinglar bizaniki ham, kutaman. Xo'p, xo'p, pochcha, rahmat. So'nggi so'zimni aytsam bo'ladimi? Xo'sh. Ay, og'riydi-ku. Assalomu alaykum. Jiyan, yaxshimisan, sog'lig'ing yaxshimi? Charchamayapsan, tuzukmisan? Agar uyga mehmon kelgan ekan, men o'ynagani ketdim.